Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, kanalimiz a'zolari, YouTube a'zolari, mana 11-15 motor Zubr. Orqasi reduktorda ishlaydi. Mana reduktorli bo'ladi. Mana ishlaydi. 120 lik bo'ladi, reduktorda ishlaydi. 11-15 motor. Mana bu ham bu vomli bo'ladi. 11-25 motor. Mana bu vomda ishlaydi. Xolos orqali vomda ishlaydi. 11-25 motor. Ana keling sizlarga Zubrni ideali yana ham dahshat bo'lib kelgani bor. 11-25 motor. Buni qarang. Hammasi 11 Zubr firmasini traktorlar. 11-25 undan ham ideal qilib kelindi bu. Qarang. Bir narsa e'tibor beramiz. Ana hamma joyda mo'shnelligini qarang, e'tibor beramiz. Bu ham tor ekstor deyiladi. Tor g'ildiragi ham tortadi mana. Tor g'ildiragi ham tortadi. Remenda harakatlanadi. Qo'shimcha dinam bor, katta dinam. Hop, bu ham mana. Qarab turing, orqasiga o'tadi. Undan ham dahshat. Mana kuzatamiz. Mana vomda ishlaydi bu ham. 120 lik frizi. Ya mana balonni razmerini qarang. Balonni razmerini hozir ko'rsataman. Xo'p. Balonni razmerini. Xo'p. 6 ga 16. Orqa balon razmerini qarang. 9.5 ga 24 balon. Buni baquvvatligini ko'ryapsizmi mana? Baquvvatlik. Kengayadi, oldiga ichkariga suriladi mana. Ichkariga kengayadi. Qo'shimcha ma'lumot uchun bemalol telefon qilaverasizlar. Hammasidan bor. 11-25 motorni yangi dizayndagisi bunisi. Ha bunisi 11-25 eski dizayndagisi. 11-15 motor. Optim narxlarda chiroyli qilib beramiz. Ma'lumot uchun Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani 90-005-4145. Toshkent shahri bo'yicha 90-370-0280 o'zingiz ko'rasizlar. Bunaqa traktorlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. Buni frezasi ikkitalik puliga sotiladi, qo'shib sotiladi. Agar alohida olaman desanglar pulikni alohida qilib qilish ham mumkin. Bemalol telefon qilaverasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi chislo 2024 yil 21 aprel mart oyi. Anaqa bahor oyi, uzr, ming bor uzr. Aloqadamiz. Nomerlar yozib qo'yaman.